Qani, bitta ko'raylik. Ada, abrakadabra. Arzo. Alkashga aylantirib qo'yman. Mana shunaqa aslarni o'rgandik, mana 50-50 olamiz hozir. Bir og'iz so'z. Bir og'iz so'zingiz. Hamma balla beryapman. Bir og'iz so'zingiz. Ko'ryapsizmi? Yo'q. Bolaga kim tanlab beryapti? Ugudvari, Abbas aka. O'zini topolmayman. Bir og'iz so'z. Bir og'iz so'zingiz. Hamma bitiruvchilarni tabriklayman. Bir og'iz so'z. Barchalaringizga baxt tilaymiz, omad tilaymiz, keyingi ishlaringizga omad. Mana shu video muhrlansin. Ana. Adilshon. Barchaga bitirish munosabatida. Hamma xalqimizlar uchun.